Mana, jonkalar, mani заказim. Shunaqa zo'r narsa bu. Pomegranate Lotus, mana, именно trend bo'lgan hid bu. Shunaqa kutayotgandim. Mana. Ko'rsataman, bu spreyi, bu yerda losyoni, kremi и nimasi? Гель для душа. Ha, гель для душа bor ekan. Класс. Voy. Qizlar, shunaqa hid zo'r. O'zi Kamol opamda hamma sprey, atirlarni, bilasizlar, originallari bor. Mana bu yoqda ko'rsataman, sizlar ko'rasizlarmi, qanaqa variantlari. Victoria's Secret, ko'rasizlarmi? Hammasi original, qizlar. Hidi прям bomba. Atir olgandan ko'ra mana shundan olib ishlatsanglar ham bo'ladi, qizlar, chunki man mashinamda mana bu oqini kichkinasidan olib yuraman. Atirdek keladi, ishoninglar, вообще zo'r. Xullas, Kamol opamdan olinglar, nima olmoqchi bo'lsanglar.